Mazza uxlab turdim. Barchaga salom do'stlar, sizlar bilan kirishda bu videomizda короче qo'lim tuzilib ketishim kerak. Qani ketmonni olamiz va nihoyat endi polizni tozalab kelaman. Qani ketdim. Tozalayman bu yerlarga ekaman. Do'stlar, men hamma kanalni reklama qilib beraman albatta. Sizlar kommentga yozinglar, hammanikiga qilib beraman bepulga. Bo'ldi. Navbat unisini qilib qo'ysam nima bo'ladi? Mana shuni qilib qo'yaman. Nima bo'lsa mana shuni qilib qo'ysam hech narsa bo'lmaydi. Qishloq teginma. Manalarni qilib qo'yaman. Bo'ldi. Endi ketdim, uyga boraman-da, mazali uxlayman do'stlar. Ketmonimni qo'yaman, endi esa mazza qilib uxlayman. Stop. Qayerdami? Yo'q, qayerdami? Yo'q. Bu obsidian bilan o'rab qo'yilgan. Tepasi qani? Nima bu? Ko'rib bo'lmayapti. Men qayerdaman? Stop, kanalda bor. To'g'ri, mana nimadir narsalar bor ekan, to'xtanglar. Sandiqni ochaylik-da. Nimadir narsalar bosib qo'ygan. Qani bu qo'ylikchi, men aql toyman. What? Tushunmadim. Juda kulgili narsa ekan, aql toy. Men aql toyman, men seni qamadim. Buni tushundim. Nega bo'lmasa? Qochib ket, qani, ha ha ha. Ha, ko'rasanmi? Hali qarab tur. Minecraft 2009-yil. Nima degani bu? Minecraft qachon chiqqan? Qara, senga savol. Ha, Minecraft qachon chiqqan? Minecraft da, короче, Minecraft 2009-yil chiqqan, to'g'ri-la? Buni hisobga boshlaydi. Minecraft 2012-yil. Da, 2013-yil, stop. 2013-yil chiqmagan. 2013-yil chiqmaganda просто xatomi, bilmayman, qaysidir xato. Hali och ko'rsammi? Qaysi 1 2 3 17 saniymi? O'ylab ko'rishim kerak, to'g'ri do'stlar, o'ylab ko'ray birinchi. Minecraft 2012-yil deyapti. Buni esa Minecraft 2009-yil. Yaramiz aqltoy. Qanday? Men aqltoyman. Ha, yaramiz. Men qochib ketdim. Qarab tursin-da. Ko'radi-ku hali. Короче, men do'stlar tanlayman. 2012-yil tanlasammi? Mana tanlayman, bo'ldi. Bo'ldi va to'g'ri. Mana bu nima bor ekan? Stol nima bor ekan? Savol mana shuni ko'raydi. Uni yo. Lava bor ekan. Bilmadim, lava bor ekan. Ha, bu yerda esa subsibonlar qo'yib keladi hozir do'stlar. Sandiqqa qo'yib keladi. Ko'rasan hali. Parkour. Bular menga cho't emas. Birdan 6 sekundda o'tib qo'yaman. Yana nima degan bu yoqqa? Nimada? Water drop qil. Tushunarli. Menda 5ta imkoniyat. Menda 5ta imkoniyat. Oho, mana nima? Qani, ana respawn point. Da birinchi imkoniyat bo'lmadi, endi ikkinchi imkoniyatni sinab ko'ramiz. Va endi o'xshar. Ba, qo'ydim, mani qo'ymayapti. Davomsi uchinchi imkoniyat. O'xshamasa o'zim o'ldiraman. Ha, shaxs suvga sakrab olsam bo'ladi, nima? Nima faqat o'tolmasa, 5 imkoniyat o'tolmasa suvga sakrayman, suv bor ekan. Bo'larkan, kana, bo'larkan-ku. Futbol qilib o'tirib biz shuncha o'zurib. Bu yerda nima bor? Mening sovg'ammi? Ya. Bu yerda nima bor? Da menimcha tushundim. Qani. Qilichimni berdi. Endi esa birinchiga o'tsam do'stlar. Buni bossam ustidan kedirib qo'yadi u. Ajoyib. Ajoyib va g'aroyib. Buni ham bossam bu nima qilib beradi? Ha. Oyoq kiyim. Yaxshi. Bu kaska ranjilikmi bilmadim. Bu esa menimcha kiyim, albatta. Bunda yursam nima ber ekan bu? Nima berdi bu menga? Olmos. Bitta olmos. Vo, olmos ber ekan. Da, короче, bolalar sizlar ham bildinglar. Shunaqa do'stlar, kanal video yoqqan bo'lsa kanalga o'tib obuna va like bosinglar. Men Aqltoydan qasosini olaman hali. Yaramas, lekin oxirgi sovg'asi menga yoqdi. Lekin zo'r, lekin o'ldirishim kerak uni. Qachondir tutib olib yoki unga qanaqadir, masalan, unga ham mana shunaqa narsalar qursam, qachondir quraman deb bolalar sizlar kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. 600 ga ozgina qoldik. Jigarlar, obuna bo'lamiz. Obuna bo'lganlarga olmos beraman. Davay. Obuna bo'lamiz. Xayr hammaga.